Keyingi yillarda yurtimizda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'llarda o'lim holatlarini keskin kamaytirish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari hamda hukumatning tegishli qarorlari bilan haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimida bir qator samarali islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan, o'quv markazlariga sertifikatlar berish bo'yicha ham qat'iy talablar bor. Demak, bugun O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i tomonidan mana shu bugungi tashkilotga rasmiy ravishda litsenziya topshirish tadbiri bo'lib o'tdi. O'quv tashkilotimiz eshikdan kirgandan boshlab, demak, o'quvchilarimiz yuzni tanib olish tizimi orqali, demak, darsga o'z vaqtida kelib qatnashganligini va darslarini, mashg'ulotlarni qoldirmasdan shu mashg'ulotlarda qatnashayotganligini anglatuvchi avtomatik ravishda inson omilisiz, demak, faoliyat ni olib boradi. Va undan tashqari qo'yilgan talablarga asosan o'sha o'quv mashg'ulotiga qatnashgan vaqtda ham, demak, uni o'quv jarayonida ekanligini bildiruvchi, demak, o'sha sinfxonasida va o'qituvchi qay darajada dars berayotganligini anglatuvchi bildirib turuvchi bizning kameralar o'rnatilgan bu markaziy serverlarda, demak, katta situatsion markazlar orqali ko'rinib turadiki, demak, o'quvchilarimiz mashg'ulotlarga qatnashyapti hamda o'qituvchimiz talab darajasidagi mashg'ulotni o'tayapti degan ma'lumotni bizga haligi onlayn tarzda yetkazib turadi. O'sha yaxshi ta'lim berilganligi yo'llardagi haydovchilarning madaniyati bilan o'lchanadi. Bular hammasi mana shu o'quv jarayonida oladigan ta'limiga ko'p narsa bog'liqligi mana amaliyotda o'zini isbotini topib beryapti. Mana shu maqsadda namuna sifatida bugun mana Qo'qon shahrida boshqa tashkilotlari ham rahbarlari chaqirilib, mana shu litsenziya topshirish jarayoni amalga oshirildi. Mana maktab o'quv tashkiloti qanaqa bo'lishligi hammaga har bir sinfga kirib tartiblari va qo'yilgan talablari tushuntirib berildi. Har sohada bo'lgani kabi bu borada ham farg'onaliklar birinchi O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Farg'ona viloyati kengashining Qo'qon shahar o'quv sport texnika markazi nodavlat ta'lim muassasasi o'quv mashq bazasining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda Respublika yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbariyati, vatanparvar tashkilotining mutasaddilari va shahar hokimi so'zga chiqib, bu borada amalga oshirilayotgan o'zgarishlar haqida fikr yuritishdi. Tantanali ravishda sertifikat topshirildi va tasmalar qirqilib, yangi markaz ochildi. Albatta, haydovchilik kasbi sharafli kasb va o'ta mas'uliyatli kasb. Chunki buni orqasida insonlarning hayoti turibdi. Biz mana bu joyga kelgan yoshlarimizni bilimini yuqori saviyada bo'lishini, ularni mana shu vatanga muhabbatini ziyoda qilishdi. Mana shu yoshlarimizni hech qachon yo'llarida talofat ko'rmasdan va boshqalarga ziyon qilmasdan madaniyatli haydovchilarni tayyorlashda bu majmua bizga albatta qo'l keladi. Mehmonlar bu yerda yaratilgan sharoit va imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdi. Avtomaktabda haydovchilarni tayyorlash, ularning yo'l harakati qoidalarini mukammal o'zlashtirishlari uchun barcha sharoitlar yetarli. Nazariy bilimlarni olish uchun shinam va barcha sharoitlar hamda ko'rgazmali vositalarga ega bo'lgan xonalar mavjud. Shuningdek, olingan nazariy bilimlarni amaliyotda qo'llash uchun maxsus maydon ham barpo etilgan. Unda bo'lajak haydovchilar avtomobil boshqarish amaliyotini o'rganishadi. O'quv markaz ochilish marosimida Farg'ona, Andijon va Namangan viloyatlaridagi avtomaktab rahbarlariga Vazirlar Mahkamasining qaror talablariga asosan jihozlanishi lozim bo'lgan o'quv markazlari va belgilangan tartib-qoidalar bo'yicha amaliy seminarlar ham tashkil etildi.